Samarkandning Qadimiy Registon maydonida Sharq taronalari xalqaro musiqa festivali bo'lib o'tdi. Markaziy Osiyodagi ushbu yirik musiqiy anjuman pandemiyadan keyin 5 yillik tanaffus bilan o'tkazildi. Uning asosiy maqsadi o'zbek milliy musiqa san'atida erishilgan yutuqlarni keng ommaga tatbiq qilishdan iborat. Sonta davlat san'atkorlarini Samarqand mezbonlari kutib olishdi. Sog' Qur'on ko'zga surib poytaxt qilgan Samarqandga xush keldingiz. Samarqandga zar sochishni quyosh toli oy baxt bilgan Samarqandga xush keldingiz. Samarqandga bobo tarix bolaligin ko'rgandir u. Bobil bilan uzun suhbat qurgandir u. Boqiy shahar muhabbatga qo'rg'ondir u. Samarqandga xush keldingiz. Samarqandga Bibi xonim atirlari isi shunda. Ulug'bekning charaqlagan zichi shunda. Navoiyning pok munavvar izi shunda. Samarqandga xush keldingiz. Samarqandga. O'zbekistonning taniqli maqomchilaridan Munojot Yulchiyeva o'zining noyob ovozi bilan yana bir bor betakror mahoratini namoyon etdi. Los
ochilish marosimida tomoshabinlarga o'tgan ajdodlarning buyuk ishlari tarannum etilib, sahnalashtirilgan namoyish ko'rsatildi. Amir Temur saroyida go'zal mashvarat. Bunda tinchlik elchilari 7 iqlimdan jam bo'lmishdir Ulug'bekning yulduzlaridek. Lus etmishdir Mirzo Bobur Rubi maskunda. Samarqandcha latif shahar kamroqdir deya. Toki hayot bor ekanki, mangu registon yalang to'shning bunyodkorlik shijoatida. Buyuk ipak yo'li, buyuk ma'rifat yo'li. Yana jamdur bunda hindu, arabu, ajam soz ko'tarib do'stlikni madh etib kelmishdir sohir san'at sohiblari 7 iqlimdan. Yorishmoqda bugun yangi uyg'onish tongi. Har kunimiz misli buyuk zafarnomadir. Kelajakka ishonch bilan bosgaymiz qadam, qalbimizda ajdodlarining shonli merosi. O'zbekistonning mahoratli san'atkorlari shoira Zebinuso g'azallarini kuylashdi. Say it.
xalqaro do'stlik va tinchlik o'rnatishni ham o'ziga maqsad qilgan ushbu xalqaro anjumanda dunyo madaniyatiga ham e'tibor qaratilib, turli millatlarga mansub munis kuylar ijro etildi. Bugun ahli olam kuylar sen bilan. Dillarga quyoshdek bo'ylar sen bilan. Ezgulik haqida o'ylar sen bilan. Ey sharq taronasi, sharq taronasi. Eng munis kuylarga eshik Samarqand. Oppoq tuyg'ularga beshik Samarqand. Olamning qalbida qo'shiq Samarqand. Ey sharq taronasi, sharq taronasi. O'zbekistonning 12 viloyatidan maqomchilar chiqishib, mingga yaqin raqqosa muhtasham Ulug'bek madrasasi oldida sahnani to'ldirdi. Ülke can taze gülüm yar, ıstığınız yine yüz. Ülke
jon toza gulim yastim o'z yinagim bir nega o'qirla shahid qildi xumor ko'z kelagiz bir nega o'qirla shahid qildi xumor ko'z kelagiz kela qaylim qaylim sana qaylim qaylim kela xonim keladi ochilma gulim keladi Ah, bu vatandan güne vekil
O'zbek milliy qadriyatlarining ajralmas qismi an'anaviy musiqa va ohanglar, ularning milliyligi, san'atkorlarning kiyinish madaniyati va sahna harakatlari to'liq namoyon etilib, tantanali ochilish marosimiga yakun yasaldi. Samarqandim boshing uzra yana qunmish Come on.